Bismillahi elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol beradilar. Bir fosiq insonni gap tashishligi, yolg'on gaplarni to'qib, birovni oilasiga gap qilishligi sabab bir oila buzilib ketdi. Endi bu oilasi buzilgan erkak u fosiqni o'ldiraman deb yuribdi. Shunda endi nima maslahat berasizlar debdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man khabbaba imro'atan ala zawjiha laysa minna." Aw laysa minna man khabbaba imro'atan ala zawjiha. Aw 'abdan ala mawlah. Xotinni eriga qarshi yomon ko'rsatgan, ig'vo qilgan odam bizdan emas deganlar. Ya'ni hadisning ma'nosi shuki, umuman olganda er xotin o'rtasini bir-biridan sovutgan bizdan emas deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Buni bilib qiladi, bilmay qiladi ko'pchilik. Hammasi bir xil, ular gunohkor. Bilib qiladi, bilmay qiladi deganimdan maqsad, ya'ni masalan kimdir o'zi maqsadi shu ig'vo qilish. O'zi shu buzish uni ishi. Bu ham gunohkor. Lekin ba'zilar borki bir gaplarni gapiradi, masalan xotinni oldiga kelib olib eri haqida yoki erni oldiga borib olib xotin haqida bir gaplarni gapiradi, o'zicha u oilasini buzish maqsadi yo'q. Hayrli so'rasangiz aytadi, ha menga nima birodar oilasini buzib deydi. Ha, lekin shu kerak emas narsalarni gapiradi. Inson oilasi haqida masalan borib kerak emas narsalarni gapiradi. Uni o'tmishini aytib beradi masalan. Yoki ba'zi gunohlarini, ayblarini, nuqsonlarini unga sanab ko'rsatib beradimi? U gapdan gap chiqib, o'zi aytgandek hariga g'ibatchilik qilib qo'yadi. Ana shunaqa qilib, qisqasi erdi xotindan, xotini eridan savutadi. Shunaqa odamlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizdan emas deyaptilar. Lekin endi bu kishini xotini bilan ajrashib ketib, mana shu odamni gapiga kirib, endi uni o'ldiraman deganinglar, bu qiziq endi. Chunki u odam sizni baribir xotiningizni o'g'irlab ketmadi-yu. O'ldiraman desangiz. O'shani gapiga o'zingiz tushdingiz. Hech sizni qo'lingizni qayirib xotiningizga javobini berasan demadi u odam. Inson endi o'zini shuning uchun ham irodasini qo'lga olish kerak. Biroq nima desa, ajrashib ketsangiz, endi uni gapi shuni o'ldiraman desangiz, hayotingizni barbod qilasiz o'zi. Shuning uchun odam birovlarni gap ergashib ketavermaydi. Inson o'ziga Alloh aql bergan, farosat bergan, o'shani ishlatib, aslida ajrashmasdan o'sha xotin muammosini hal qilish kerak edi. Xo'p, endi shuni gapiga kirib qo'yilib ajrashilibdimi? Uni o'ldirgan bilan endi foydasi yo'q. Uni nega xotiningizni qaytarish yo'lini qiling. Ajraldi degani bo'ldi degani emas-ku. Modomiki 3 taloq qilmaganmisiz? Ha, oldingizga yo'l ochiq, hali qaytaring xotiningizni. Oradan ko'p vaqt o'tib ketib, edda tugab ketgan bo'lsa, yangitdan nikoh o'qiting. Hali 3 oy o'tmagan bo'lsa, shundoq bo'ldi, qaytdik, yarashdik, deng, shu bilan yarashadi. Bu uchun endi birovni o'ldirish shart emas. Ruxsat ham yo'q. Alloh taolo oyatda aytgan: "La yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu." Bir odamlarni yomon ko'rishlaring sizlarda adolatsizlikka undamasin degan. Bu odamni yomon ko'rib qopsiz, xo'p mana. Endi adolatsizlik qiling. Uni o'ldirishga shariat sizga huquq bermagan. Alloh a'lam.